Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bejizga demadilar: "Ey ayollar jamoasi, sizlarni ko'plaringizni men do'zaxda ko'ryapman" dedilar. Nega? Hamma ayollarni, taqriban hamma demaylik, ba'zi ayollarni eriga aytadigan gap shu: "Sizga tegib nima ko'rdim" deydi men. Bo'ldi, mana shu joyda masala tugaydi. Nega? Alloh taolo ularni mana shu ishlari uchun, gaplari uchun Alloh taolo ularni do'zaxiylardan qiladi. Unga tekkanidan keyin nima bo'ldi? Farzandli bo'ldi. Har bir insonning maqsadi shu, masalan. Qaysidir yutuqlarga erishdi. Holatlar bo'ldi, yaxshiliklar bo'ldi, fazilatlar bo'ldi. Nima ko'rdim deydi. Mana shu ularning noshukurliklari, isyonlarining sababidan Rasululloh nima dedilar? Ko'p ayollarni men do'zaxda ko'ryapman dedilar. Holat mana shunday. Demak, ayollarimizni minnatchi, g'iybatchi, noshukur bo'lmasligi uchun ularga avvalo odob va ilm kerak.